Yaptin qirg'ir. Necha marta aytdim shu o'g'limga, ey, shahardan olma qiz, olma qiz deb. Mana soat 9 bo'ldi, hali ham turgani yo'q-da. Ming marta o'zimizda anon Sattor qildi, qizi yaxshi edi. Kelin? Ha, kelin? Necha sensiz yotaman. Мам, что с тобой? Что случилось? Turmaysizmi? E? Ha, soat 9 bo'ldi. Ana sigirlarni sog'ish kerak. Hovlilarni kim supuradi? Oyijon, har kuni ertalab 5 da uyg'otib, kechki 12 gacha ishlatasiz. Сегодня воскресенье. E? Воскресный si nima? Dam olish kuni. Dam olish kunida hamma dam oladi, oyijon. Воскресный kuni sigir sut bermaydimi? Ha? Ha, uni sog'ish kerak. Тихо, мама. Я спать хочу. Ладно, ладно. Иди сюда. Иди сюда. Ha. Ma. Tur jig'al. Чё? Пошёл домой. Oyijon, kechiring, boshqa qaytarilmaydi. Buni haydasang ham ketmaydi. Menga qara. Mana ajinaga o'xshamasdan ustingga bir tuzukroq kiyim kiy. E, Oyijon, nima ish qilay? Menga qara. Sen ana tonaga jim bergin, bor. Oyijon, tana nima edi? E, sen go'rni ham bilmaysan. Menga qara. Unda ana og'ilxonaga kirgindagini korsonni tiyida bovur bor. Shuni olib chiqib qovur. Korsan. Bovur? Bovur? Tushundingmi? Ha, hozir, hozir, hozir. ChatGPT. Korson, bovur nima degani? Kechirasiz, singlim. Yaxshisi siz ChatGPT platformasini ishlatmang. Jonga tegdingiz. Uxlama endi. Erimga telefon qilaman. Alo? Yaxshimisiz? Haligi korson, bovur nima degani? Ha? Korson qozonmi? Bovur jigarmi? Ha, unday bo'lsa kelishingizda bovur qovurib qo'yaman. Ha, kelin, nima bo'ldi? Olib chiqdingmi? Mam, haligi bovurni ko't yeb qo'yibdi-da. Hamsoyamizni o'g'limi? Yo'q, haligi miyov, miyov deb. Ha, pishak demaysanmi? Bizlarda uytib kat pat demaydi. Yana hali ering kelsa kat pat deb jurmagin. Jog'ingni ayirib qo'yadi. Bizlardan qishloqda pishak deyiladi. He? Shak, tushundingmi? Menga qara, undachi sen kadi pichoq qilgin. Kadi pichoq? Necha sensiz yotaman, seni boshdan otaman, beshom gelma dishima, oy taroq. Ey, parashit, nima ish qilyapsan? Trend olyapman. E, 30 yoshga kirib orqangni qiyshaytirib o'ynashingni qara. Ha, tuzukroq ish qilsang bo'lmaydimi? E, zarasi. Necha sensiz yotaman, seni boshdan otaman. Kayfujem. Aka, so'm qo'yasizmi? Yo'q, yo'q. Qancha bu? Sizniki общий 400 000 so'm bo'ldi. 400 ming? Ha. Siz meni kayf deb o'ylayapsizmi, aka? Ha? Men ichgan bo'lsam ham boru. Nima yeganim, nima ichganim hisoblab o'tiribman hammasini. Xo'p, nima yedim 400 ming? 10 suq shashlik yedingiz, aka. Ikki бутылка aroq, ikkita non, salat. Yo'q, 10 siq shashlik yeganim yo'q, aka. 4 siq, yo'q, даже 3 siq shashlik yebman. Siz 3 suq yedingizmi? Ha, undan keyin ikkita non emas, yarimta non yedim. Shuni ham ozgina narsa qoldi, yarimta non aka. Undan keyin boru ikki бутылка emas, 0,5 aroq ichdim. Boshqa ichganim yo'q, uni tuhmat qilib tashlamaysan. Yaxshi, yaxshi, aka, turing o'rningizdan bir. Turish kerak bo'lsa turaveramiz, aka. Nimaga? Nechta kalta yeding hozir? Uchta kaltak yedim, aka. Uchta emas, yarimta kalta yeding. Yana uchta yeysan. Bo'ldi, bo'ldi, aka. Necha bo'ldi dedingiz? 400 ming dedingiz. 400 ming so'm. Mana aka, 400 ming sizdan emas, aka. Mana, mana, mana. Mana, mana. Faqir shashlik zo'rda. Maza qilib yeymiz, aka. Shunday bo'lsa. Joningiz sog' bo'lsin. Rahmat.